Tasanno, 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 oferin. Bahoyiz 5 Jim kompaniyasi. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar. Salondan yangi chiqqan mashinani aholini ko'rmoqchimisiz? Unda bu videoni ko'rishingiz mumkin. Emma sanani qo'yib. Ha do'stlar, bu o'zimizning Jim kompaniyasining Gentra avtomobili. Yangi salondan chiqqan mashinani ko'rishingiz mumkin. Endi biz nima qilamiz? Biz mana shu narsani ko'rib yana borib avtomobil sotib olamiz. Yana borib ochirib turamiz. Nima deysiz sizlarga do'stlar, hurmatli vatandoshlar? Yaxshi tanlov qilinglar, sabr qilinglar, rastamoshka ochiladi. Agar biz borib har yili mashinaga to'lov qilib salondan mana shunaqa mashinalar sotib olsak, 5 yilda ham, 10 yilda ham rastamoshka ochilmaydi. O'shaning uchun biz o'zimiz aybdormiz. Jim kompaniyaga hech narsa demaymiz. Do'stlar, o'z fikringizni kommentariyada yozishingiz mumkin. Sog'omon bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling, hurmatli vatandoshlar.